Barchaga salom. Dunyodagi har bir bola borki, o'ziga xos xislatlarga ega. Qaysidir bola quvnoq o'yinqaroq bo'lsa, boshqasi erinchoq. Kimgadir kitob o'qish yoqsa, boshqa bir bolaga biron narsani yasash yoki ixtiro qilish yoqadi. Quvnoq harakatchan bolalar esa sportni tanlashadi. Bugungi videoyimiz sizlarga chindan ham quvnoq go'zallik borasida malikalarga teng chiroy sohiblari, oddiy bolalarga o'xshamagan g'aroyib bolalar va qizlar haqida ma'lumot beramiz. Agar tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Miya Aflalo, Miya Instagramda 15 ta rasm yuklab, o'zining profilida 100 mingdan ortiq obunachilarga ega bo'ldi. Buning siri nimada dersiz? Bu 6 yoshli qizchaning hamma qizlar havas qilgudek go'zal sochlari mavjud. Bu jajji Izroillik go'zal qizchaning sochlari shunaqangi mayin va ko'pki, ayrimlar uning sochi haqiqiyligiga ishonmaydi. Agar sizda ham ishonchsizlik paydo bo'lgan bo'lsa, internet tarmoqlari va Google orqali qizcha haqida ma'lumot to'plab, qizchaning sochlari tabiiyligiga iqror bo'lasiz. Bu go'zal qizcha o'ziga e'tiborli bo'lishlarini juda yoqtiradi. Video va rasmlarga tushganda juda ham quvnoq va go'zal bo'lib ketadi. Isaya Biort. Sport bilan shug'ullanishni istamaydigan erinchoq odamlar shug'ullanmaslik uchun minglab sabablar topishadi. Bugun shamollab qoldim, bugun ob-havo yomon, bugun charchadim, ertadan chiqaman, shunga o'xshash sabablar. Hozirgi qahramonimiz esa shug'ullanmaslik uchun hech qanday sabab izlamaydi, lekin unda sabab yetarli. Isaya oyoqlarsiz dunyoga kelgan. Shunga qaramasdan Isaya sport bilan shug'ullanishni juda yoqtiradi. Bolakay amerikancha futbol o'ynashni, skateboardda uchishni, suzishni yoqtiradi. Bolakayning sportda shug'ullanishida uning ustozi va oyisi juda katta rol egallaydi. Uning ustozi Michael bola bilan shug'ullanishni 9 yoshidan boshlagan. Michael bolaga ustoz bo'lib qolmay, uning eng yaqin do'sti, sirdoshi ham hisoblanadi. Bolakayning bu shijoati va harakati ko'p odamlarni ruhlantirib, ularni shug'ullanishga undab kelmoqda. Isaya har yili dunyodagi odamlardan ruhlantiruvchi, oldinga siljishga undovchi maktublar olib, sport bilan shug'ullanib odamlarga o'rnak bo'lmoqda. Isayaning bu harakati va shijoati tahsinga sazovor. Agar sizning to'rmurchangiz sog' bo'lsa, qani bugundan hech qanday sabablarsiz sport bilan shug'ullanishni boshlang. Meleni Dickerson. Meleni juda ham yosh qizcha. Uning ko'zlari juda ham chiroyli. Hatto malikalar ham xuddi shunday ko'zlari bo'lishini orzu qilishadi. Lekin bunday go'zallikning o'ziga yarasha xavfli taraflari ham bor. Gap shundaki, Melinda kamdan-kam uchraydigan genetik kasallik mavjud. Bu kasallikning oldi olinmasa, qizcha keyinchalik ko'zi ko'r bo'lib qolish ehtimoli ham mavjud. Bunday bolalar dunyoga kelganida ko'zlarining qorachiqlari shunday kichkina bo'ladiki, hatto ko'ra olmaydi. Melini o'zini ehtiyot qilishi uchun ko'pincha quyosh nurlaridan saqlanishi lozim. Melini sayr qiladigan vaqti ham quyosh nurlaridan saqlovchi ko'zoynak taqib yurishi lozim. Bu go'zal qizchaga uning onasi hamda oila a'zolari ham xo'rlik qilishadi. Versabiya Borun Gancherova. Noodatiy ismga ega bo'lgan bu qizcha raqsga tushishni, rasm chizishni, qo'shiq eshitishni juda yoqtiradi. Qizchaning boshqalardan farqi nimada dersiz? Versabaning boshqa bolalar va qizlardan farqi uning yuragi. Bu millionlardan bir bolada uchraydigan Bentana Candrellor kasalligidir. Bunday turdagi bolalarning yuragi ichkari tomondan emas, balki tashqari tomondan urib turadi. Bunaqa kamchiliklarga qaramasdan qizcha raqsga tushishni juda yoqtiradi. Versaba juda ham kuchli qiz. Nega deysizmi? Chunki Versabaning dunyoga kelganida doktorlar qizcha yashab keta olmaydi deyishgan. Buni qarangki, 10 yoshga to'lgan bu qizcha hali hamon yashab, hayotdan zavq olib kelmoqda. Versabiya kiyim tanlashda juda ham ehtiyotkor bo'lish kerak. Chunki uning kiyayotgan kiyimi uning yuragiga ta'sir qiladi. Versabiya kiyadigan kiyimi juda ham mayin va yumshoq bo'lishi kerak. Versabiyaning oldida juda ham kuchli operatsiya turibdi. Dunyodagi eng mashhur doktorlar qizchaning yuragini o'z o'rniga qo'yish ustida ish olib bormoqda. Unga sog'lik, omonlik tilaymiz. Faruk James. 2019 yilda mashhur model bo'lish uchun nima qilish kerak? Noodatiy ko'rinish va Instagram. Londonlik Faruk James hali juda ham yosh bo'lishiga qaramay, hozirdan model bo'lish uchun juda ham katta qadam qo'ygan. Uning e'tiborligi, model va mashhur bo'lishiga uning sochlari juda ham katta foyda keltirgan.
Faruqning sochlari 6 yoshida 80 santimetrga yetgan. Tasavvur qilib ko'ring. Bunday yoshdagi qizlar va bolalar ko'proq o'yinlarga qiziqishadi. Soch turmaklariga esa hech ham e'tibor berishmaydi. Bunday go'zal sochlarni uning onasi Pony parvarish qiladi. Go'zal bolakayning onasi aytishi bo'yicha, o'g'lining sochlarini parvarish qilish uchun unga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Bolakayning onasi sochlari o'g'liga yordam berishiga ishonadi. Faruqning mashhurlikka ilk qadami 2014-yildan boshlangan. O'sha vaqtda podiumga chiqqan bu go'zal sochli bolakay odamlarni e'tiboriga tushadi. Juda ham ko'p podiumlarda ko'tarilib, o'zining orzusi tomon ko'tarilib kelmoqda. Uning eng yoqtirgan sport turi futbol hisoblanadi. Yoqtirgan eng sevimli komandasi esa Chelsea hisoblanadi. Marsiya va Milli Biggs. Marsiya va Milli o'ziga xos qizlar hisoblanadi. Bunday holatlar ham milliondan bitta odamda uchrashi mumkin. Gap shundaki, Marsiya va Milli egizak qizlar hisoblanadi. Bu egizak qizlar boshqa egizak qizlardan o'zlarining ranglari bilan farq qiladi. Ular dunyoga kelishganda juda ham bir-birlariga o'xshash bo'lishgan. Ammo vaqt o'tishi bilan ularning sochlari, ko'zlari va ranglari o'zgarishni boshlagan. Bunday egizaklarning dunyoga kelishidan asosan onasi oq tanli va otasi qora tanli bo'lishidadir. Qizlarning onasi aytishi bo'yicha, ularni ko'rgan odamlar bu qizlar egizak deb o'ylashmaydi, balki yaqin qarindoshlari deb o'ylashadi. Qizlarning o'zlari esa bunga e'tibor berishmaydi. Qizlarning o'zlari juda ham bir-biriga mehribon, ajralmas egizaklar hisoblanadi. Hozir ularning yoshlari 13 da, katta bo'lgani sari ular odamlarni hayron qoldirishda davom etishmoqda. Tanishing, bu hindistonlik bola dunyoga Bander King bo'lib tanilgan. Lidian 2019-yilda dunyo bo'ylab o'tkazilgan eng zo'r show dasturida birinchilikni qo'lga kiritib, 1 million pul mukofotiga ega chiqdi. Bu bola aql bovar qilmas tezlik bilan ikkita qo'l yordamida, ikkita fortepianoda o'ynash qobiliyatiga ega. Lidian bunday qobiliyatga qanday erishdi dersiz? Lidian 2 yoshidan otasi tomonidan musiqa olamiga qadam qo'ygan. Lidianning katta opasi ham musiqaga qiziqib, fortepiano chalgan. Lidian esa opasining fortepiano chalishini ko'rib, juda ham qiziqib qolgan. 6 yoshidan hech qanday qiziqishlarsiz opasining ortidan takrorlab, 6 yoshida hech qanday qiziqishlarsiz opasining ortidan takrorlab fortepiano chalishni o'rgangan bu bola otasining e'tiboriga tushadi. Otasining o'zi musiqa olamida bilimi bor inson. O'g'liga fortepiano cholish, sir-atvorlarini o'rgatadi. Bolaning iste'dodi va talanti tez ko'zga tashlanib, eng yosh Bunderking bolaga aylantirdi. Hozirgi kunga kelib Lidian o'z ustida ishlab, bundanda yuqori marralarga yetish istagida harakat qilmoqda. Rebecca va Kimberlian shakl jihatidan uncha katta ko'rinishga ega bo'lmasa-da, o'zlarining aql idroklari orqali atmosfera joylashgan balandlikkacha ko'tarila oladigan sharli kosmik kema qilishgan. Opa-singillarning bu ixtirosi atmosferadagi havoni o'lchash va ma'lumotlarni yerga yuborish xususiyatiga ham ega. Bu ixtiro hatto AQShning sobiq prezidenti Barak Obama tomonidan e'tirofga sazovor bo'lgan. Rebecca va Kimberlian hatto bu ixtirosi orqali Barak Obama bilan uchrashishga muvaffaq bo'lgan. Hozirgi vaqtga kelib opa-singillar o'z ixtirosini mukammallashtirish ustida olib borib, uni kosmikka uchirib kelishmoqda. Mira Moddi, siz o'zingiz Instagram yoki Facebook ijtimoiy tarmoq profilingizga qanday paroldan foydalanasiz? Sizning parolingiz 1 dan 9 gacha bo'lgan sondan yoki o'z ismingizni qo'yasiz va bir necha kundan so'ng profilingiz hakerlar tomonidan buzilishi mumkin. Bunday ko'ngilsizliklarni oldini olish uchun Mira Moddi o'z metodikasi asosida qulay, ishonchli va takrorlanmaydigan parollarni taqdim etadi. Mira parollarni tosh yordamida tasodifan terilgan 6 sondan iborat hech ham takrorlanmaydigan, faqat siz bila oladigan parol tuzib beradi. Tayyor bo'lgan parollarni Mira Moddi AQSh hududi bo'ylab faqat bitta nusxada konvertlarga solib, o'z egalariga yuboradi. Bunday parolni sotib olish sizga 8 dollarga tushadi. Mira Moddi bu kichik biznesni bilan faqat kechqurunlari shug'ullanadi. Bunga sabab Mira boshqa bolalar kabi maktabga borib, oddiy hayot kechiradi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video haqida o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Sizlar bilan Dangasa bloger. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.